To'ylarni ham eson omon o'tkazib oldik. Ish qilib o'g'lim baxtli bo'lsin. Oyi, oyi, buni ahvoli? Oyi, tinchlik bormi o'zi? Ahvolni qarang. Eshityapsizmi oyi? Xurrak ochishni eshityapsizmi? Mana qarang. Ketmon keliningiz bor-ku, o'sha ketmon topgan, pul topgan, ana shuni quriting. Menga kerak emas bunaqa xotin oyi. Bo'ldi, men ketdim oyi. Men ketdim. O'qishdan kelganimcha bor-ku, mana shuni ovozini o'chiring. Qursin chetdan oyi. Sharmanda qilma, qo'ni qo'shnilarda bolajonim. Oyi, men kelganimcha agar shu keliningiz chetda bo'lsa, agar bor-ku oyi. Kelganda hamma narsani yig'ishtirib qaytib sizni shu xonadonga bosdim oyi. Xotin ketmon keliningiz. Bolam, bunday dema. Xayr, men ketdim. Nima qilamiz? Endi nima qilaman? Mehrixon! Mehrixon! Chiqing. Ha, oyi. Nima bu ahvol? Ketdana Baxtiyorjon. Qayerga ketdi? Bo'lmaydimi? Oyi, bizda hamma shunday uxlaydi. Voy, sho'rim, endi nima qilamiz? Baxtiyorjon ketdi. Bu xotin menga kerak emas deb ketdi. Nega ketadi? Hammasi yaxshi bo'ldi-ku. O'zim ham uchrashuvga borganda ko'rganimdagi qiz san o'zingmisan, Mehrimisan? Oyi, yomonam hazilkash ekansiz. Men o'sha Mehriman. Voy sho'rim, endi nima qilamiz? Bo'ldi, Baxtiyorjon ketdi. Yashamayman deyapti. Yoqmabsan, o'g'limga yoqmabsan. Oyi, men ketmay. Men ketsam qishloqdagilar Mehri qanaqa chiqib qopti deb o'ylaydi. Oyi, men ketmay. Oyijon. Unda nima qilamiz ekan? Bo'ldi. Oyi, men topdim nima qilishni. Men o'zim seni tayyorlayman. O'zim seni chiroyli qilib Baxtiyorjon kelguncha tayyorlayman. Hozir repetitsiya qilamiz. Bo'ldi, oyi, qilamiz. Endi qani menga bir g'azal aytib berchi. Zo'r aytaman. Ayt. Kecha kelgun durdibon, ul sarvi gulro kelmadi. Ko'zlarimga tong otguncha uyqu kelmadi. Bo'ldi. Nima bu malovi, malovi. Oyi, zo'r. G'azalni ham shunday qilib aytadi. Qara, menga qarab tur, o'zim o'rgataman senga. Menga qarab tur, shunday qilib aytasan. Ana shu yerda turibdi. Baxtiyor akang faraz qil, shu yerda turibdi. Kecha kelgundir debon, ul sarvi gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Ha, shunday qilib. Qani ayt. Kecha kelgun ul devor. Bizda qisib chiqarish shartmi oyi? Shart, erkarak bo'lsa chiqarasan. Shart. Ko'zlarimga tong otguncha uyqu kelmadi. Kelmadi. Keladi bolam, keladi. Yaxshi. G'azalni yaxshi aytding. Endi voy sho'rim, nima bu? Nima bu? Cho'ntagingga dasturxon olib yursang bo'lmaydimi? Keyin gapirganingda ham jag'ing sol, yopib gapir, jag'ing ochib ketadi. Chiroyli. Endi sen bilan biz yurishini to'g'rilaymiz. O'zim yuraman. Qani yurchi? Oyi, zo'r yuraman. Yuraymi? Yoqdimi? Yoqmadi-da shu. Oyi. Qara, men hozir yurib beraman, shunday qilib yurasan. Yuring. Yelkalaringni ko'tarib, sekin qo'llaringni pastga tushirib yurasan. Oyoqlaringni tekis qilib. Chiroyli qadam bilan yurasan. Qani yur. Chiroyli. Oyi, yelkamni qimirlatsam oyog'im yurmayapti. Yuradi, yur. Erkarak bo'lsa yurasan. Oyi, men yurmayman. Bizda hamma shunday yuradi. Yurasan. Erkarak bo'lsa yurasan. Bo'lmasa Baxtiyorjon ketib qoladi. Men nima qilasan? Yo'q, ketmaydi. Yur, yana yur. Repetitsiya. Bo'ldi, ana endi Baxtiyorjon kelguncha o'zim seni chiroyli qilib Repetitsiya qilib tayyorlayman. Yur. Oyi. Assalomu alaykum jannatim onajon. Shoshmang, shoshmang onajon. Oldin savolimga javob bering. Ana tasqara ketdim, ketmam. A ketdi. Ketdim. Ketkazib yubordim. Bo'ldi, ketgan bo'lsa. Oyijonim mehribon. Qandaysan o'zing? Yaxshi, rahmat oyijon, zo'r. Oyijon, bitta qaynoq choy. Issiq choy. Hozir qaynoq choyni olib kelaman. Ha, ana qo'shninikiga bir Sovib qoldi, issiq choy. bir anaqa bog'bon keldi. Yo'q, rostdan. Bog'bon qiz keldi. Aha. O'sha qizga aytaman, hozir senga damlab beradi choy. Ketgan yaxshi bo'pti-da, zo'r bo'pti-da. Oyijon, Ha, bolam? Ketmonni qanday ketqizdingiz? Ha, ketkazib yubordim. Yo'qmadi deding o'zing, shunga ketkazib yubordim. Bog' qanday bog'? Bog' yashnayaptimi oyijon? Bog'lar yashnayapti. Ana qo'shninikiga bog'bon qiz kelgan ekan. Shunaqa bog'larni yashnatib qo'ydi, ko'rsang hayron qolasan hali. Kela qoling. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz, Baxtiyor aka? Choy iching. Ismingiz nima? Ismim Mehr Niso ismim. Niso? Niso. Qayerdan keldingiz, Niso? Men Dehqonoboddan keldim. Dehqonoboddan? Dehqonoboddan keldim. Mening ayolim ham Dehqonoboddandir. Ayolingiz? Ha, ha, rahmatli, o'tib ketgan ayolim. Rahmatli. Ayolim. Qanday go'zal bu qizi, Niso. Bunchalar ham chiroyli qizsiz, Niso. Ko'zlaringiz shahlo. Niso. To'xtang. Men Niso emasman. O'sha Mehriman. Mehri? O'sha Mehri? Nahotki o'sha Mehri? Ketdilar. Endi kelmasa kerak. Endi nima qilaman? Oyi. Mehriniso. Meni kechir, Mehriniso. Mehriniso, meni kechir. Kel ikkalamiz birga baxtli yashaymiz. Mana shu bog'larda, mana shu dalalarda ikkalamiz birga yashatamiz. Mehriniso, kel ikkalamiz birga baxtli hayot kechiramiz. Kechirdim, Baxtiyor aka. Ketdik, Mehriniso.